BBC'nin O'zbekiston hukumatidagi ishonchli manbasining bildirishicha, Shavkat Mirziyoyev Prezident matbuot xizmatining rahbari Komil Allamjonovning ishdan bo'shash to'g'risidagi arizasiga hali qo'l qo'ymagan. BBC manbasining aytishicha, matbuot kotibining taqdiri Shavkat Mirziyoyevning 8-9 oktyabr kunlari Fransiyaga rasmiy tashrifidan so'ng hal bo'ladi. Komil Allamjonovning iste'fo berishiga prezident administratsiyasining yangi rahbariyati sabab bo'lgan. Manba o'z xavfsizligi tufayli ismi oshkor etilmasligini so'radi. Komil Allamjonov prezident administratsiyasi rahbari o'rinbosari, O'zbekiston Respublikasi prezidenti matbuot kotibi lavozimidan 3 oktyabrda ketgani ma'lum bo'lgandi. O'zbek matbuotiga ko'ra, Allamjonov davlat xizmati davomida sog'lig'i yomonlashgani tufayli o'z xohishi bilan egallab turgan lavozimlaridan ozod etilishini so'rab murojaat qilgan. Manbaga ko'ra, prezident Mirziyoyev hafta boshida Hindistonga qilgan safari chog'ida olingan suratdan norozi bo'lgan. Komil Allamjonov xizmati uyushtirgan suratda prezident Mirziyoyev o'z rafiqasi bilan Toj Mahal saroyi fonida suratga tushgan. Ammo suratning montaj qilingan varianti, ya'ni Islom Karimov va rafiqasi tushgan o'xshash suratga biriktirilgan versiyasi prezidentning oldiga olib kirilgan. Manbaning aytishicha, ba'zi doiralar shu paytgacha Komil Allamjonovning faoliyatidan norozi bo'lib kelayotgandi. Allamjonovning jamoasi kundalik ravishda mamlakatda ro'y berayotgan, xususan ijtimoiy tarmoqlardagi muhim xabarlar majmuini tuzib, prezidentga kiritib turgan. Prezidentning ba'zi muhim xabarlar, xususan Kattaqo'rg'onlik o'qituvchi Diana Yenikeyevaning halokatli o'limi, mustaqil xabar saytlari to'silishi va Facebook yopilishi ortidan tezkor chora ko'rishiga manbamizning aytishicha Allamjonovning hisobotlari sabab bo'lgan. Ammo manbaga ko'ra, davlat xavfsizlik xizmatiga matbuot erkinligi yo'lidagi yuz berayotgan islohotlar va prezidentning barcha yangiliklardan xabardor bo'lib turishi yoqmagan. O'zbekistonning bir qator internet nashrlari, xususan kun.uz va xabar.uz iyun oyida ishlamay qolgandi. Buning ortidan mazkur saytlar texnik muammolar sababli emas, balki siyosiy to'siqlar tufayli ishlamayotgani bo'yicha xavotir tarqalgandi. BBC'ning hukumatdagi manbasiga ko'ra, ikkala sayt ham hukumatda o'z manbalariga ega edi va prezident Mirziyoyev qaysidir yopiq majlis yo video selektorda so'zlashi bilanoq ular xabardor bo'lishardi. Prezident bundan mamnun bo'lsa-da, biroz nazorat bo'lishiga chaqirgan. Barakalla, qarang, qanday ishlayapti bizning matbuotimiz. Kecha majlisni tugatishim bilanoq mashinaga o'tirib internetimni ochsam, allaqachon nutqimning stenogrammasini operativna chop qilishibdi. Barakalla. Lekin nazorat qilib turinglar, ortiqcha gap chiqib ketmasin, deb aytgan prezident o'z atrofidagilarga. Buning ortidan manbaga ko'ra kun.uz va xabar.uzda muammolar boshlangan. Turli bosimlar ortidan ikkala sayt rahbariyati ham Allamjonovga yordam so'rab murojaat qilgan. Allamjonov jamoasi buning ortidan prezidentga hisobot yozib, yirik xabar agentliklari to'siqqa uchrayotgani va bu nafaqat so'z erkinligiga, balki prezident imijiga ham putur yetkazishini bildirganlar. Shundan keyin saytlar qayta ochilgandi, deydi hukumatdagi manba. Hozir prezidentning kelgusi hafta boshiga Parijga safari rejalanmoqda. U yerga ko'plab jurnalistlar, xususan nodavlat agentliklar muxbirlari ham ketishgandi. Katta qismini ortga qaytarib, faqat O'zA muxbirlarini olib qolishdi. Ko'plari hali safar boshlanmasdanoq Parijdan ortga qaytarildi, deydi u. Komil hamma ishni a'lo qilmagandir, lekin u atrofidagi bosimlarga qaramay O'zbekistondagi so'z erkinligining eng katta himoyachisi edi va bu yo'lda qilgan ishlari eski tizim vakillariga yoqmadi, deydi BBC manbasi. BBC o'z manbalaridan olingan bu ma'lumotlar borasida tekshiruvlarni davom ettirmoqda va barcha tomonlarning fikrlari hamda munosabatlari uchun ochiq ekanini eslatib o'tadi.